Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tanadagi qon barcha hujayralarga kislorod va karbonat angidrid tashib, ularning bir me'yorda mo'tadil ishlashini ta'minlaydi. Turli xastaliklarning oldini oladi. Jigar esa qonni hamisha tozalab, yana ishga shay qilib turadi. Shuning uchun salomat bo'lishni istagan kishilar jigar faoliyatiga hamisha ko'z quloq bo'lib turishlari kerak. Inson jigarining kasallanishiga asosan 3 narsa: qovurilgan yog'li ovqatlar, do'kon shirinliklari va pishiriqlari hamda yumshoq issiq non sabab bo'ladi. Bundan tashqari, alkogolli ichimliklar, ko'p ovqatlanish, taomni achchiq yeyish, qattiq asabiylashish ham jigar bilan aslo kelisha olmaydi. Amerika olimlari jigarni tozalashning antiqa usulini taklif etishmoqda. Ma'lum bo'lishicha, organizmimizni qon bilan to'liq ta'minlab turuvchi jigarni ham zaharli chiqindilardan tozalash zarur bo'lar ekan. Bu ishda bizga birinchi navbatda sarimsoq yordam beradi. Sarimsoq tarkibida selen va allitsin moddalari mavjud bo'lib, shular jigardagi zaharni yo'q qilishda katta ahamiyatga ega. Bundan tashqari, zira ham jigarni zaharli chiqindilardan tozalash xususiyatiga ega. Olimlar yana shu narsani alohida ta'kidlab o'tishdiki, jigari xasta odamlar sitrusli mevalar, ya'ni avokado, greypfrut kabilarni iste'mol qilishda nihoyatda hushyor bo'lishlari kerak. To'g'ri, bu mevalar jigar uchun o'ta foydali sanaladi. Ammo og'ir bemor ularni faqat vrach nazorati ostidagina iste'mol qilishi mumkin. Buni qarangki, jigarni zaharli chiqindilardan tozalashda qahva ham alohida ahamiyatga ega ekan. Olimlar jigarida muammo bor insonlarga har kuni bir mahal albatta qahva ichishni maslahat berishadi. Qahva hatto sizni jigar sirrozidan himoya eta oladi, deydi amerikalik olimlar.